105 ming dollardan boshlanadigan kottejlarimiz sotuvga chiqdi. Men sizga hozir срочно bittasini ko'rsatib bermoqchiman. Qarang, bugungi manzilimiz Uch Qahramon Shreder bog'ini ro'parasidagi mahalla. Juda ham salqin joylar ekan. 1,5 sotix, 2 qavat, 5 ta xona, oshxona va yerto'lasi bor. Под ключ topshirishar ekan. Yonidan mana qurilish ishlarini olib borishyapti. Agar hozir olaman desangiz, под котлован sizga narxini kelishtirib berishadi. Hozir bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Egasini telefon nomerini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, to'liqroq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Qarang, bemalol ikkita moshinadagi joyimiz bor. Uyga kirish eshigi hozir remont ishlari ketyapti. 15 kun ichida bitkazib berishar ekan. Orqa hovlisini ko'ramiz hozir bilan. Yashil hudud, podvalimizga tushishi. Uyimizni ko'rinishi. 100% pishgan g'ishtdan qurilgan. Shu videomizni esa shu atrofdan uy qidirayotgan tanishinglarga, do'stinglarga yuborib qo'yasizlar. E'tibor uchun rahmat. Hammanglarni kutib qolamiz.